Assalomu alaykum. Konfortuning ustaxonasida keti uzilmayotgan Cobalt'lardan yana bittasi hisoblanadi. Yangi avtosalondan chiqib, to'g'ri bizni yo'qlab kelganlari uchun tashakkurimizni bildirib qolamiz. Bu avtomobilni hozir qo'yamiz, bu yerga nikkel o'rnatamiz. Nikkelni bittasini berib turaylik. Naro tarafiki ekan. Bu narsani hozir chiroyli qilib, lipuchkalarni yopishtirib qimillamaydigan, tushib qolmaydigan qilib o'rnatib beramiz. O'rnatib berish bilan 80 ming so'm belgilangan. Ablisovkani ichiga nazar soladigan bo'lsak, qorong'uda ko'rsata olamizmi, yo'qmi bilmadim, lekin biz bu yerga setka o'rnatib berganmiz. Bamperni yechib chiroyli qilib, orasiga bu qirnoq darajasida katta bo'lgan toshlar kirib ketmasligi uchun, shox sabalar kirib radiatorda to'siq bo'lmasligi uchun setkalarni o'rnatib berganmiz. Bu xizmatimizni o'rtacha hisobda bamperni yechib qo'yib berishlar bilan 160 ming so'm belgilangan. Pastiga nomer qotiradigan plastmassasi bilan birga qolipda quyilgan setkalar ham o'rnatganmiz. Bu yerga ham katta-katta toshlar o'tib radiatorni teshib yubormasligi uchun xizmat qiladigan narsalardan bittasi hisoblanadi. Undan keyin sekin oldilar bo'yiga bundoq o'tadigan bo'lsa, bu yoqda ko'zingiz tushishi mumkin bo'lgan kazirokni ko'rishingiz mumkin. Kazirok bu ya'ni o'sha 14 santimetr belgilangan standartga javob beradigan, hech qanday qonunni xatlab o'tmagan holatda 14 santimetrlik tonirovka yopishtirib berganmiz. Bu tonirovkaning xizmati shundaki, passajir yoki haydovchining ko'ziga quyosh tushganda o'sha quyoshcha yorug'ligini sezilarli darajada to'sib turadi va harakatlanish juda ham oson bo'ladi, ko'z qamashmaydi. Bu tonirovkamizni yopishtirib berish xizmatimiz boshlanish narxi 60 ming so'm belgilangan. Shuning bilan birga hozir oynalarimiz ochiq turibdi. O'zingiz guvohi bo'lishingiz mumkin. Oxirigacha ochmadim-ku, sizlarga ko'proq, tezroq, yaxshiroq tushunarli bo'lishi uchun. Ko'proq emas, tezroq, yaxshiroq. Yopadigan knopkani bitta bosamiz, oynalar ketma-ketlikda ko'tariladi. Uspet xohimizami? Oyna ko'taradigan davotchikimiz, blokimiz qo'yib berish bilan birga 110 ming so'm belgilangan. Yangi avtomobillarga o'rnatib beramiz, xizmatimizga 1 yil kafolat beramiz, akkumulyator o'tirib qolmasligi uchun relaylari bilan birga qo'yib beramiz. Cobalt avtomobilida mana shu oyna ko'taradigan davotchiklarni 2019-2020 dan keyingi ishlab chiqarilgan Cobaltlarga relaysiz qo'ysa, akkumulyator bir kunning o'zida o'tirib qolish ehtimoli katta va bunaqa voqealar ko'p bo'lgan. Undan keyin avtomobilni tashqi tomonidan chiroyli turishligi uchun oynani chetiga nikkel yopishtirib berganmiz. Bu nikkelni yopishtirib berishimiz xizmatimiz bilan 80 ming so'm belgilaganmiz. Va shuning bilan birga oynani ozgina ochib harakatlanganda salonni ichiga havo kirib, yomg'ir yog'ganda yomg'ir kirmasligi uchun, qor yog'ganda ozgina ochganda qor kirib ketmasligi uchun vitravik shamolni to'sib turuvchi, ya'ni o'sha salonga sezilarli darajada shamol kirib ketmaydi, lekin atmosfera havo aylanishligi uchun xizmat qiladigan vitravik qo'yib berganmiz. Buni narxi hozirgi kunda qo'yib berishi bilan birga 130 ming so'm belgilangan. Bundoq kelamiz edi. Mana oraliqqa bitta kamerani ko'rsatib o'ramiz. Cobalt avtomobillarida juda ham ko'p uchraydigan kamchiliklardan bittasi mana shu rezinkani atrofidan suv kirib ketadi. Qachon deganda, karcherda yangiligida yaxshilab napor bilan urilganda bu rezinka chiqib ketadi. Biz bu rezinkani atrofini germetika qilib qotirib berishga harakat qilganmiz. Xudo xohlasa bu avtomobilni saloniga suv kirmaydi. Bu xizmatimizni bizani oldimizga kelsanglar tekin, chunki hech qanaqa katta rasxat qilinmaydi. Har ehtimolga qarshi avtomobilni yangi holatida bu salonga kirishlik, suv kirishlik holatini to'samiz va salonga suv kirgandan keyin har qanday dimiqishlar, har xil hidlar paydo bo'ladi. Shu narsani, shu yoqimsiz narsani oldini olish uchun qilinadigan ishlardan bittasi hisoblanadi. Avtomobilning yon oynasiga mundoq nazar soladigan bo'lsak, qop-qora bo'lib turibdi. Albatta, bu avtomobilning yon oynasini hamda orqa labovoyni tonirovka bilan qoplab berganmiz. Ya'ni tonirovka yopishtirib berganmiz. Tonirovkamizning nomi Trim. Quyosh issiqligini to'sishligi 95% belgilangan apparatda tekshirib ko'rganimizda va 0.5% yorug'lik o'tkazadi. Bu degani xalq tilida 100%lik tim qora bo'lgan tonirovkalarni o'rnatib berganmiz. Ichkaridan mundoq qaraydigan bo'lsak, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, ichkaridan tiniq ko'rinadi. Kunduz kuni tashqarini bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shu joyda shundoq bitta mana bu yorug'likligi ko'z tashlaymiz. Eshikni ochganda to'rtta oyoq tagiga
svet koyu vergenimizi, diyot koyu vergenimizi, bu hizmetimizi orta çıksabda 4 ayantaya 100 milyon belgelenge. Hemen derse bizden boladı. Tanirovka hizmetimizi, eğer treyim, namlı, yakşı sıfatlı tanirovka okula otken bu seyli, orkala boy hem de yan aynası 600 milyon gibi hemen dersesi bilen birge yapıştırıp üç bu hizmetini bitirip vereniz. Bu da salafanı var. Salafanını hemen zacigenemiz anakıydı. Narhan etti. Ondan ki bir adı kuzuyla şu atken buluşu mümkün. Kardinar brendi asıl işlep çıkarılıyor. Ortası dokuma materyalde işlep çıkarılıyor. Alfa dizaynı da işlep çıkarılıyor. Yolları kocalı. Aldı silinlerin arka tarafındaki çünçeleri bar bölgen. Ve aldı taraftan hem cüddü hem çıraylı türede yan kardinar çikollarını Alfa dizaynidagi chiqollarni o'rnatib berganmizdi. Bu chiqollar narxi hozirgi kunda bozorlarda hamda bizning o'zimizni do'konimizda 95 dollar belgilangan. Buni yaxshilab yechib, chiroyli qilib taqib berish xizmatimizni 150 ming so'm, 200 ming so'mgacha belgilangan. Sizlar o'rtaga bitta ko'rsatishingiz o'rtada stakanchik turadigan, telefon qo'yib qo'yadigan hamda mayda chuda qo'yadigan mana bunday to'rburchak cho'nchakchalari bor bo'lgan hamda bemalol Mahmudga narsa qo'yadigan bar, plastmassa bar o'rnatib berganmiz. O'sha zavodskoy qolipda quyilgan, o'zimizda ishlab chiqarilayotgan, adashmasam, o'zimizda ishlab chiqarilayotgan barlarni o'rnatib berganmiz. Buni o'rnatib berishimiz bilan birga 130 ming so'mga ishimiz hal bo'ladi. Keyin mundoq chiqayotgan paytda bardachokka bitta ko'rsatishimiz, bardachokimizni prozrachniy plyonka bilan qoplangan, laminatsiya qilingan va parok qismlari ham yechib yo'llari ham yechib, hamda abshivka 4 abshivkani mana bundoq 15 santimetrli joylari ham va temirlari, oyoq tegadigan temirlari, kraska ko'chadigan joylari laminatsiya bilan qoplangan. Laminatsiya qoplamini yopishtirib berishimizni, laminatsiyani yopishtirib berishimizni full variant deb o'zimizcha nom qo'yib olganmizni. Hamma joyini plastmassalarni, hamma qiriladigan, oyoq tegadigan joylarni obshiy hisobda 700 ming so'mga laminatsiya qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Siz bemalol o'tirib olasiz. Shunda salonga o'tirganda avtomobil uchun, avtomobil haydovchisi uchun qulay bo'lgan barcha narsalar qilingan. Oynalarni har bir knopkasiga diod o'rnatilgan, qorong'uda knopkani bemalol topib ko'z qaraganda bittada iladigan holat vujudga keladi. Oynalarga knopka qo'yishlik 100 ming so'm belgilangan, 4 ta buyog'iga va 3 ta qolgan abshivkadagi oynani ko'tarib tushiradigan knopkalarga diod o'rnatib berish xizmatimiz 100 ming so'm belgilangan. Undan keyin yana knopka holatiga, knopka temasiga qaytadigan bo'lsak, ruliga ham zavodskoy ruliga o'rinlarini ochib chiroyli qilib knopkalar o'rnatib berganmiz. O'ng tarafda multimedia ishlashligi uchun xizmat qiladigan knopka, chap tarafda esa cruise control tizimini yoqib o'chiradigan knopka hisoblanadi. Cruise controlni qisqacha to'xtalib o'tamiz. Cruise control shunaqa narsaki, bitta yoqib qo'yasizlar, 40 tezligiga o'tgandan keyin bitta pastga bossangiz, necha tezlikda ketayotgan o'sha tezlikni saqlab qoladigan tizim hisoblanadi. Yana ko'p xalqlarda avtopilot deyiladi. Mana bu bitta mashinaga ko'z tashlaydigan bo'lsa, hozir bu avtomobilga TS brendi ostida ishlab chiqarilayotgan CC2 modelidagi 32 GB pamyat, ya'ni xotiraga ega bo'lgan monitor o'rnatib berganmiz. Android monitor hisoblanadi. Bu sensor hisoblanadi. Bunga o'sha Play Marketga kirib, o'zingizga kerak bo'lgan barcha narsalarni skachat qilib, ishlatib yursangiz bo'ladi. Yandex navigator, YouTube, Instagram, Telegram va hokazo va hokazo. Faqatgina bu ishlashligi uchun telefoningizdan tochka dostup, ya'ni internet tarqatishingiz kerak bo'ladi va ulanib olishingiz kerak bo'ladi. Har qanday vaziyatda orqaga yurmoqchi bo'lsangiz, bitta uzatmani orqaga o'tkazasiz va biz bu yerda juda ham qulaylikni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Orqaga o'sha Malibu kamera o'rnatib berganmiz, sal obzorniroq ko'rsatadigan, kengroq ko'rsatadigan. Yana bir sotuvda aytiladiki, Ribby Glass, ya'ni baliq ko'ziga o'xshagan kamera deb sotiladi va rulni burganda mana bu belgilar ham, ya'ni yaqinni, masofani ko'rsatadigan belgilar ham
qimirlaydigan Malibu kamera o'rnatib berganmiz. Xullas, bu narsaning narxi hozirgi kunda 140 dollar atrofida sotiladi. Camblock alohida 5 dollar olinadi. Camblock nima deganda, pavorotnikni yoqqanda BSM kompyuterda kolonkacha bo'ladi. Agar camblocksiz qo'yilsa, bu pavorotnikni yoqqanda tik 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 degan ovoz chiqmay qolishligi mumkin bo'ladi. Bu ovoz chiqishligi uchun camblock albatta kerak bo'ladi. Camplik sotayotgan do'koni sotayotgan xarid qilayotgan do'koningizdan menga camblock ham kerak, men Cobalt avtomobiliga o'rnatirmoqchiman desangiz, hisoblab berishadi. Obshi camblock bilan birga 145 dollar turadi. Kamerasi alohida 15 dollar sotiladi. Zadniga urganda monitordan bemalol orqani ko'rishingiz mumkin bo'ladi va orqada har qanday to'siqlarni ko'zingiz bilan ko'rib harakatlansangiz bo'ladi. Bu narsani o'rnatib berish, kamerasi bilan birga monitorni o'rnatib, hammasini ishlaydigan qilib berish xizmatimizni 200 ming so'm belgilangan. Va mana bu knopkalarni hamma narsasi bizdan bo'ladigan bo'lsa, agar sizda Android yoki bo'lmasam Pioneer magnetofon bo'ladigan bo'lsa 850 ming so'm, 900 ming so'm atrofida bo'ladi. Knopka bizdan, cruise control programmasi bizdan bo'ladi. Miyasiga yozib beramiz kompyuterda va multimediani ishlatish uchun knopkalarni ulab beramiz. Obshiy hisobda hamma narsa bizdan bo'ladigan bo'lsa, obshiy 850 ming so'm uzog'i bilan 900 ming so'mga bitadi. Lekin radno magnetofon bilan chiqqan bo'lsa yoki radno magnetofon sizlarda turgan bo'lsa, bu knopkani o'rnatib berish xizmatimiz hamma narsasi bilan birga 1 million so'm belgilangan. Video registratorga ko'zingiz tushishi mumkin. Oldi orqani bir vaqtni o'zida zapis qilib ketadigan video registratorlarga ko'zingiz tushishi mumkin. Bu ham juda ham qulay bo'lgan narsalardan bittasi hisoblanadi. Salon qismidagi hamma narsa haqida ma'lumot berdik. Endi qisqacha tashqari tarafdagi narsalarga to'xtalib o'tamiz. Orqa tarafga keladigan bo'lsak, shundoqqina glushitilga bitta ko'z tashlaymiz. Glushitil nasadga nikkel o'rnatilgan, 80 ming so'm qo'yib berishi bilan belgilangan. Va bagajı juda ham keng ochilishligi uchun qo'lda narsa bo'lganda shundoqini 2 marta bosganda shundoq kelib ochilgandan keyin narsalarni qo'yib, yana ham yumshoq yopilishligi uchun shundoq qo'ysangiz bo'ldi. Bagaj pujini o'rnatilgan. Bagaj pujini xizmatimiz va bagajlarni yaxshi yopiladigan, eshiklarni, zazorlarni to'g'irlab, buni ham yaxshi yopiladigan, oldi eshiklarni ham chiroyli qilib gup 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 qilib yopiladigan qilib berish xizmatimizni 100 ming so'm aksiyada. O'zi oldinlari bu xizmatimiz 180 ming so'm spreylari bilan 200 ming so'm belgilangan edi. Keyin unda oldiga o'tamiz. Jahongir 1 minut ukam rahmat. Taqillatgan uchun rahmat. Endi 1 minut. Taqillatmay tur demoqchiman. Tushunding meni? Blagodaryu, bratan. Spasibo. Ha. Yopadigan knopkani bitta bosamiz va bagaj uchadiganini ushlab turamiz. Avtomobil masofadan o't oladi-ku. Zavod bo'ladi-ku. 10 minut turadi-ku. Domdan tushkunigacha qizib turadi-ku. Agar qishda pechkani yoqib ketsangiz, yozda hovlida yoki ovqatlanayotganingizda shunday yopadigan knopkani bitta bosib bagajni ushlab tursangiz, konditsioner yoqilgan bo'lsa sovib turadi-ku. Mana shunaqa narsa bo'lishi uchun comfort tuningga keladi-ku inson degan. Degandan keyin bizni BSM-ga 200 ming so'mga bu programmani shunday kompyuterdan vup etib tashlayveramiz-ku. Keyin sekin pulni saningizni ro'zg'orga unga bunga ishlatamiz-ku. Shunaqa qilib mijozlarni duosini olishlikka harakat qilamiz-ku. Xo'p, ko'rdingmi ukam, shunaqa video ham olsa bo'lar ekan. Xo'p, o'chirishlik uchun 10 minut zavod bo'ladi. Zavod bo'lganligini mana shu kichkinagina dumaloqda yonib turgan gabarit chiroqlaridan bilsangiz bo'ladi. Uzoqda bo'lsa ham yoki qorong'uda ham zavod qilsangiz, shunday qarasangiz mana shu chiroq yonib turadi. Menimcha ancha masofadan ko'rinsa kerak bu narsa. Keyin o'chirishlik uchun o'zingiz 7 minutda o'chirmoqchisizlar, 5 minutda o'chirmoqchisizlar, shunday ushlab turasizlar, mashina o'chadi-ku. Video obzorimiz ham tugayapti-ku. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar. Hamma narsani to'liq ma'lumoti bilan, narxi bilan yetkazdi degan umiddamiz. Nafaqat Cobalt avtomobili, farqi yo'q. Xudo xolisa, libboy turdagi avtomobillarni tonirovka, bronirovka, shumoizolyatsiya, bronirovka deganda kuzov qoplamiga shu salafan, plyonka. Salafani vashim hurmat tushib ketib qoldi. Mana
salafan, plonkalarını yapıştırıp veriş hizmeti, elektronik, yani kuşumcu aksesuarlarını ornatış hizmetleri ve signalizasyon, çihol takış, keramik, palirovka hizmetleri sizlere gerek olsa, aquaprint hizmetleri, aquaprint hizmetleri sizlere gerek olsa, elbette bizge ve bizge okşagen tuning centerlerge, tuning sazlaş merkezlerge müracaat kısaylı bo'ladi. Comfort tuning ne? Erinmasdan şu videonu mazza qilib ko'rganlarga addu shu rahmat. Ana negatif yozadigan jigarlagan rahmat. Sizlarning negativlar bizani promotorimiz oshish uchun sabab bo'ladi. Faqatgina soqqani boshqa harakat qilamiz negativlar uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.